ishlar organlar faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, aholi bandligiga ko'maklashish markazi tomonidan mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Ushbu yarmarkaga 10 dan ziyod bo'sh o'rinlari mavjud bo'lgan korxona tashkilotlari qatnashmoqda. Ushbu yarmarkaga ishchi guruh tomonidan aniqlangan probatsiya hisobida turuvchi bandligi ta'minlanmagan mahkumlar chaqirtirilgan. Ushbu yarmarkani tashkil etishdan asosiy maqsad ular tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni oldini olishdan iborat.